15 milyon to'lanyapti. 20 million atrofida to'lanar ekanda bunga. 0% bo'lmaganda ham hatto biz obunachilarimiz uchun 1 yil uchun kamroq foiz, ya'ni 10% dan kamroq 5-6. Vaqtda ular aksiya deyapti, ya'ni 15% to'lab olsa bo'ladi. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Uzrayf aytman. Islomjon, sizlarni g'oyibona sirli ravishda ko'rib turganimdan juda ham xursandman do'stlar. Lada salonida yangiliklarni ko'rsating degan obunachilarimiz bor edi. Shu sabab yangiliklar bilgani keldik do'stlar. Yoqadi degan umiddaman. Yoqsa albatta like bosib, do'stlaringizga podelni sahib bering iltimoslardan. Videomizni boshladik. Ketan hozir ma'lumotlarni bilib ketamiz. U orqada Gazel avtomashinalari bor, yangi versiyalari va boshqalari bor. Niva avtomashinasidan boshladik bo'lmasa, Niva injektor motor, aka. Injektor motorlidan, ha? Injektor motorlidan bo'lganda ham 4 ga 4 oldi orqa tortadi. Mana ichki holatlari. Ruchkalari, u baka oynalardiki mana. Do'stlar, baka oynalari legirovkasi ochib yopish nimalari. Oldi orqa pavejini pavejini degan joylari xullas til kelishmay qoladi shunga. Mana bu botqoqli joylar, toshli yo'llar uchun alohida. Ha, orqasidagi uchinchisi toshli botqoqli yo'llarga, ya'ni balchiq yo'llarga moslashgan. Tablolari ham yangicha stilda ekan. Albatta, ya'ni burun quloqlari, yakkali nima, ekran sensorlari bittadi. Hamma rasxodlarni ko'rsatadi o'zi. Ya'ni shu yerdan hamma rasxodlarni ko'rsatib turaveradi, xudo xolasa. Hop, mana orqadan ko'rsak do'stlar, mana yoqda ko'rinishlari. Hamyonini bir qator sekin ko'rsatamiz. Ha, bu narxi qancha deyapsizlar ekan? 109 million 900. Buni qanday skidkalar bor bu avtomashinaga? Bular skidka endi 50% chegirmama, 50%li boshlanish to'lovi emas, 30% to'lov bilan xarid qilishlar mumkin. Ya'ni misol uchun hozir 40 million atrofida bo'ladimi? Shunaqa. Boshlanish to'lovi 40 million to'raladi. Qolgani oyma-oy 250 dollardan shunaqa, ha? Atrofida. Misol uchun foizi qanaqa bo'ladi? Foizi hozir 3 yil uchun 29.9% bo'ladi. Yiliga pichsak qana bo'ladi? 10%dan to'g'ri keladi. 10%dan to'g'ri keladi. Ana bo'lmasa. Yana bitta nima? Misol uchun 50%ni to'ladik-a? Misol uchun 50%ni to'lab turib, shu 0%likni ham imkoniyati bormi? 0% bo'lmaganda ham hatto biz obunachilarimiz uchun 1 yil uchun kamroq foiz, ya'ni 10%dan kamroq 5-6 5-6 7%gacha bo'ladi. 7%gacha bo'ladi. Bu avtomashinamiz Ladis Cross. Lada Cross. Ladis Cross eng oxirgi pozitsiyasi luks bo'ladi. Narxi 139.900. 7 o'rinli. Bir boshdan ko'rib chiqaramiz do'stlar, yana bir. Shumka bo'lgan, zavodskoy, zavodskoy shumkalari bilan. Mana do'stlar, orqa ko'rinishlari. Mana sidinalari. Hali Rossiyani hidi ketmagan desam adashmayman. Ova, mana. Bu yerlari abagrev sidinalari, ha? Abagrev. Airbaglari, kondisionerlari bor ekan do'stlar. Xo'p, bu tomondan ham ko'rsatsam, ham yo'g'ini. Mana. Xo'p, diskalari 15lik, ya 16lik ekan. Saka diski 16lik. Bu 2-chi pozitsiyami, 3-chi pozitsiyami? Bu oxirgi luks pozitsiyasi. Luks pozitsiyasi. Buni avtomatlari chiqqanmi akan? Yo, avtomatlari hozir chiqqan yo'q. Hammasi 1.6 motorli. Hozir 1.6 motordan. Mana Renault motormi hozir bu? Renault bilan Sammesning. Mana do'stlar, buni qancha dediz narxini? 139.900. Bu ham ularni ham narxdan tashqari 30% to'lab lizing olishlari mumkin. Bu ham gideta nari Nevaga o'xshab 40 million atrofida to'lanadi. Tepasida yo pastida to'lanadi, kompyuterga tushirib turib hisoblab berishadi. Bu ham qana skidkalari bor bunga. Bular skidka agar naqd olsa 3 million skidkasi bor.
3 milyon skidkasi bor. Naqdcha olayotgan bo'lsa. Mana bo'lsa. Yana ham qulayliklari bor, xudo xolasa. O'rindiqlar robi yana bagaj holatga kelsa bo'ladi, 3 xona qilib. Eshiklari ham 180 gradusga o'xshaydi, 2 yoni. 2 yoni buni tortib turib, itarilsa ochilaveradi. Katta bo'ldi. Xo'p, bunisi xo'p Lada X-Ray. Lada X-Ray avtomashinasi. Bunisi nechinchi poyezdasi desa? Ikkinchi poyezdasi Comfort hisoblanadi. 125.900. Balonlari 15 ming. Alfa Romeo ham bo'ladi. Ya buni saka diskaliklari ham bor, a? Saka diskaliklari bor. 37.900 boshlanadi. Lux Prestige'dan. Saka diskaliklari. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Hozir buni laboviy abagrafi bormi? Yo'q, bular laboviy yo'q. Laboviylar prestij, ya'ni Nuxdan keyingi bo'ladi, Nuxlarda bo'ladi. Ular hozir Comfort, Comfortlarda abagraf sizning o'rindig'i bo'ladi. Mikrofon, konditsioner, multimedialar, jihozlar shu holatda bo'ladi Comfortda. Yana ham jiltiroqlari juda ham bezaklangan ekan do'stlar. Mana hozir orqa tarafdan ko'rsataman yoppa ko'rinishlarini. Mexanik korobka ekan. Stabilizatorlari ham bor ekanda buni. Stabilizator tugmalarini ko'rdim do'stlar. Mana qiziqqanlar uchun mana stabilizator tugmachasi. Xo'p. Orqasi qancha abyom? Necha litr? Oba. Bu necha litr o'sha keng? Kattagina, kengina 65 litrlikdan ikkita ham sug'oradi, xudo xolasa. Mana. Bo'ldi. Qo'shimcha balon. Qo'shimcha balon. Xo'p, buni qancha deyapsizlar? 125 million 900. Hozirgi vaqtda bular aksiya ketyapti, ya'ni 15% to'lab olsa bo'ladi. Ya'ni 15% ni to'la, misol uchun 100 million bo'lsa, bu avtomashina 15 million to'lanyapti. 20 million atrofida to'lanar ekanda bunga. 20 million atrofida to'lab turib, bu siz aytmoqchi Nevada aytganingizdek, to'lovlar shunaqa ketaveradi. Agar 1 yilga olayotgan bo'lsa 7%, 5% dan tushadimi? Shuni atrofida. Agar boshlang'ich to'lov ko'proq qilinsa, ya'ni 50% bo'lsa, foizlar yana kamayadi. O'zlaringni banklaringni aytadimi? Albatta. Mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Vesta SV hisoblanadi, ya'ni universal kuzovli bular. Bular birinchi poyezdasi. Birinchi poyezdasi. Summasi 126 million 900. 126 million 900. Mana. Do'stlar, xo'p, mexanika abagraf sidinalari bo'lganda ham yumshoq holati, mana orqadan ko'rinishlarini ham bitta ko'rsatsam, sizlarga yoppa. Mana. Yoppa ko'rinishlari. Mana. Hozir orqalarini ham ko'rsataman. Do'stlar. Oba. Bu ham kattagina, kengina ekan do'stlar. Mana. Yoppa ko'rinishlari. Bu yerga agnushitel, damkrat solsa bo'ladigan joyi. Hop. Mana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari. Bu 1.8 motorligimi? Bu 1.6. Poyezdasi Comfort hisoblanadi. Konditsioner, mikrofon jihozlari, orqa zadning sensorlari. Hamma jihozlari ishlaydi. И bardachoylari ham bularda xaladinni vazifasini bajaradi. Ha, bardachoylari xaladinni vazifasini bajarar ekan. O'rindiqlar sizda. Abagraflar. Abagraf oldi sidinalari, orqalarida Comfortda 4-inch poyezdada bo'ladi. Do'stlar, avtopilot, multimedia boshqaruvlari, rulda. Bu yerlarda. Narigisi X-Ray'imiz 1.8 motormidi? 1.6. Bu ham 1.6. Largus ham 1.6. Niva 1.7. Niva 1.7. Navbatdagi avtomashinamiz X-Ray Cross hisoblanadi. Eng so'nggi, ya'ni 2019 yilda avtomat korobka Nissan bilan ishlab chiqarilgan. Motor hajmi, ya'ni 1.6 hisoblanadi. Ot kuchi 113 ta. 113 ta ot kuchi. Yo'l tanlamas ekanda. Albatta. Yo'l tanlamas. Robot korobka dedingizmi?
Variator. Avtomat yoruqga variator ekan do'stlar. Bunda climate control, cruise control, abagreflar, rullarning abagrefi bor ekan, telefonga javob qaytarishlari bor ekan. Yana qana qo'shimcha jihozlar bor ekan. Abagref o'rinlari to'ralasi ham ishlaydi. Aha. Chexollar joja bilan o'ralgan, tayyor. Bunda koja salon ekan-da, koja salon. Bo'lganda ham lekin menga yoqqan tarafi bu nimalari yo'qdi, bu yerlari. Juda ham bejirim ishlangan ekan. Albatta, orqa tarafda AUX yana abagref sidinalarda kontrollari bor ekan. Oba. Bugün kunda narxi qancha bularda? Narxlar 170 million 900. 170 million 900. Naqd olsa 3 million skitga. Shuni aka, yana bitta taklif obunachilarimiz uchun 15%ni to'lasak, xuddi Norvegiyaga o'xshab qilish imkoniyati bormi? Albatta, aksiya hisobida bularga ham amal qiladi. Ixtiroylarda hammasi Rossiya. Ixtiroyda o'zida ham imkoniyati bor. Misol uchun 50 million atrofida bo'ladimi? 50 aytaylik 170 millionni 15% taxminan 23 million bo'ladigan bo'lsa, rasxodlari bilan 40 million atrofida chiqadi. Ya'ni joy to'lovlari bilan, sug'urtasi, darajot hammasi bilan 40 million atrofida chiqadi mashina. Bir boshlanish to'lov hisobida. Qolgani 3 yilga bo'lib beriladi. Tushunarli. Navbatdagi avtomashinamiz, mana do'stlar. Navbatdagi avtomashinamiz Vesta sedan hisoblanadi. Ya'ni kuzov bo'yicha o'zimizning Nexia 3 robotlar formaga to'g'riladi. Sedan kuzov. Sedan kuzov do'stlar. Bu 2020 mi? Bu 2020 mi? Do'stlar, bitta-bitta like bosib yuboringlar, bizga ham nasib qilsin iloyim. İloyim, keyingi yillarga minib yuraylik, Rossiyadan kelib, xudo xolasa ekan. Xudo xolasa. Vesta sedan. 1.8li motor hajmi. 122 ot kuchi, mexanik korobka, abagref sidinalari, climate control, cruise control bunda ham bor ekan. 1.8 motor bo'lganda ham yaxshi tortadi. Xo'p, orqalari kengina 18lik. Xo'p, 16lik ekan diskalari. Mana patronliklari bor ekan. Bu tomondan ko'rinishlari. Do'stlar. Bugungi kunda narxi bu Comfort Image Space'imiz 126.900. Va shuning yonida 123 million, ya'ni 3 million arzonroq varianti Comfort bor. Misol uchun bularda ham skidkalar qana skidkalar bor. Misol uchun 15% ni to'lab olib chiqish imkoniyati bormi bularda ham? Yo'q. 15% faqat ekstraga amal qiladi. Bularga 30% to'lov bilan olib chiqishlar. Bu narsa birinchi paysa mexanika. Comfort paysasi. Comfort paysasi bilan Comfort Image paysasini 3ta joyda farq qiladi asosan. Aha. Ya'ni imejda statistikali va distansiyasi bo'lishi hisobida. Aha. Tumaniga borganligi va labovoy oynalar qizish qismasi. Ha, bunda labovoy oyna qiziydi, narigisida qizimaydi. Ruli qizidimi buni? Ruli qizishi oxirgi paysada. Oxirgi paysalarda. Tushunarli. Endi gazel avtomashinalarni ko'ramiz. Birinchi do'stlar. Bu gazel avtomashinamiz qanaqa endi? Old tarafiga o'taylikmi? Nechiga nechi nimasi bortlari? Gazel avtomobillarimiz asosan ikki xil varianti bor. Bizda Next va Business varianti. Hozir oldimizda turgan Next varianti 3 metrli. Kabina, qo'sh kabina hisoblanadi. Orqada 4ta o'rinli jihozi bilan. Va buni bortning uzunligi 3 metr hisoblanadi. 3 metrga? 3 metr. 2 metr atrofida ya'ni. Mana bu tomondan ko'rinishdan eng komfortlari shu hozirgi kunda. Hozir chiqib ko'rsatamiz. Ha do'stlar, eshiklari sintezamoy hisoblanadi. Ya'ni 3ta eshik, orqada 1ta eshik va oldida 2ta eshik. Sintezamoy. Ya'ni ochilsa hammasi ochiladi. Aha. Hozir buni o'ng tomonda ochiladi. Mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari. Ya'ni yo'ldan tushib yormasin degan maqsadda bu tarafiga ochmagan ekanda, demak-a? Bir tomonlama. Bir tomonlama. Oba.
Motor neçə abiyon bunu? Motorları sotke motor. Ha, sotke motor. 100 motor. Yani çıkardık. Nextlerde eke motor buradır. Aha. Umuz motor buradır. Umuz motor. Narxı qancha bugün gündə? Narxı bugün 6 milyon çekirmeyden 197 milyon narxı. Bugün gündə qana skitkalar var, aka? Skitkalarımız benzinli olsa 11 milyon motorda skitkak veriyoruz. Nam 3 yil geçe kalıyoruz. 3 yil geçe imkoniyatı bu. Yani bir variantı var ki, yani bir yil geçe poşet kurasayız. Aha. Poşetsiz şekli. Yani misal için hazır neçe milyon diz? 100 milyon atrafı da tolansa, 100 milyon diz tepelerde de tolansa Xoğana 0 faizde ay mayı neçe dolurda? 13 ay. 13 ay yani bol veririz, faizsiz. Faizsiz bol verirler. Misal için ay mayı hesaplayan kançadan tolayımız? 7 milyon. 700 dolar atrafı da ay mayı tolasa bol etmiyor. Nabatta gitsem şuna kalmı? Şu variantımızı rengi kök. Rengi kök halatı. Hala siz bunu alışız mümkün. Hala siz bunu. Hala siz başkaca rengini bazıdan opke verirler orada. Hala hala siz. Nergisi Gazel. Gazel Business. Yani furgon sorun adı. Yapma şekli. Dostlar yapma korunuşları bu tamamen. Yapma korunuşları. Furgonlik. Bu yan kana motoru bunu? Umuzu motoru. Umuzu motoru. Business. Hı hı. Eski variantta çıkmak. Eski variantta. 2020? Hı hı. Bana bu tamamen korunuşları. Dostlar. Yapma korunuşları. Az içkenlerini yapıştırmak. Kızıkkallar için. Adı köp adam gazellerde yan minadı. Bunu işkozları sevgim. Adaşmayan bulamız. Dolayısıyla bu yerga olib kelib, yana tirishlik qilishlarining imkoniyati bor dostlar. Yani qulaylik. Mana bu tomondan ko'rinishlari, mana orqalari, ashipkalarini dolayısıyla chiroyli qilib qildirsan ham bo'ladi xudo xolasa. Mana bu tomondan ko'rinishlari, mana yopdi. Aga bugungi kunda narxi qancha bo'lyapti bu avtomashinamiz? 5 million chegirma. 160 million 500. 160 million 500. Nechta foiz skitka qilingan? Yani 5 milyon chegirma qilingan. Ha, 5 milyon chegirma. 5 milyon summaga tushdi. Mhm. Bular ham lizingga olishlari mumkin. 1 yilga foiz shakli orqali yoki 3 yilga og'iz foiz qo'shiladi. 3 yil qilib olsa ham bo'ladi. Mhm. 3 yilgacha befoizlik olsa bo'ladi. Yana boshqacha variantlari ham bormi bu yerda? Yo'q. Hozircha shu variantda mavjud. Hozircha shular bor. Boshqachalar bitta nimadan ekanda, ikkita-ikkitadan ekanda, ikkita-ikkitadan jup-jup ekan. Olib kelib berishgan ekan. Keyingisimiz yarim, ya'ni orqaga passajir olayotgan. Ha. Buni ham ko'raylik-chi. Buni ham yopib ko'rsatib beray do'stlar. Buni narxi necha o'zgaradimi? Tushadimi, ko'tariladimi? 176 milliondan 171 millionga tushadi. Ha do'stlar. Bunga skitkalar qana bo'lyapti? Bularam xuddi shunday. Bularam xuddi shunday. Lizingga olish hisobi 11 ming chegirma qilinadi. Mhm. Ha do'stlar. Foiz shakli ham amal qiladi. Mhm. Ya o'y tomonda eshik hisoblanadi. Orqaga 4 ta odam oladi, ya'ni 7 kishilik mashina. 7 kishilik mashina. Qarasa orqaga yana yuk olishi mumkin. Hozir açmaya koyuyoruz, torroq ekan bir yer, açmaya koyuyoruz. Mana dostlar, yapma ko'rinishlari. Bugün de, mana bir yerde tentli ham bor ekan, mana tentli ham bor. Uning narxi qancha ekan? Uning narxi 177 million 500. Bunga ham xuddi shunday amal qiladi. Tentsiz, xohlaganlar uchun tentsiz, uzunroq o'xshayapti. Bu 4 metr. Ha, 4 metrlik bu. Hammasi tent bilan. Mhm. Ustanovka qilinmaydi. Ustanovka qilib berasizlar, xudo xolasa. Mhm. Mana do'stlar, tenti bor, mana. Ko'z oldiringizga keltirish uchun mana tenti shu rangda bo'ladi. Xudo xolasa. Bizda hozir mashinamizni sizish stop kamin hisobida. Mana aytaylik, mana bizneslarni ham 3 metrli kabinali. Mhm. Xuddi mana Nexus'ga o'xshab kabinalini olib keltirib beramiz. Xolasayiz mana Nexus'lardan 4 metrligiga zakaz qilishingiz mumkin. Avtobuslar nechta? Mikroavtobus 18 li. Va mana bu biznesi 13 ta o'rindiqli
avtobuslarda zaten size olmuyor kelamız. Ama price'de bu arı yurtmasın stop kelamız. Yana hazır, yana bir soru var ki qana maşineler, bu yerde aytilmagan maşineler narxi qana maşineler var misal için opki verilgan? Opki verilgan mesela aytaylik ko'p mijozlarimiz konditsionerli holi edi. Ya'ni konditsionerli asosan Max variantda mavjud. 3 metrli. Shuni 4 masa opki beramiz. Masalan, Nexlarda 4 metrli bor. Variant opki beramiz. Keyin mana bu hozir biznesimizda 3 metrli kabinali bor. Shu variantlar bor. Keyin yopiq mana bu shaklda, ya'ni Nex Sprinter shaklar bor. Raisimizda bor hammasini olib keldik. Bazadan Toshkentdan olib kelib beriladi, xudo xolasa. Yasasan farqlari, kliplar bor. Mana bu biznes shakli bilan nech variantini farqi, asosan amortizator, ya'ni biznesda restorga bo'ladi. Nech variantlarda amortizator, ya'ni yengil mashina. Yengil. Yurishlari ham, tutishlari ham o'zini. Keyin mana bu jihozda orqada bortlarni tayla forları biznesde tahtali bo'ladi. Mana bu ko'rsangiz, next variantı esa tekstil edi, ya'ni chizilmaydi. Suv kutiyani ham ishlamaydi. Ishmagani yaxshi nimasini. Mana do'sti. Qiziqqanlar uchun to'liqroq ma'lumoti. Keyin eshiklari next variantda to'g'risiz sintezda. To'g'rilas sintezami? 3-3 tomon. 3 tomon bo'lsa, ochiladi. Sen olsun da şu şekilde.